Постель обзор qilaverasizlarmi degan mijozlarimizni endilikda sizlar uchun sochiqlarimizni ham обзор qilib beramiz. Качество lari zo'r bo'lgan, bir biridan chiroyli bo'lgan, naqshlari ham har xil qilib ishlangan sochiqlarimizni sizlarni o'ylagan holda Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallariga olib kelib qo'ydik. Bularimizni suvi zo'r shumadi, качество lari yaxshi, toza Xitoy mahsulotlari hisoblanadi. Вышивка lari ham o'zidan chiqqan, yuvganingizda so'tilib, yomon bo'lib kirishib ketmaydi, o'zida rangi saqlab qoladi, o'rtoqlar. Umuman ranglari chiqib ketmaydi. Olib maza qilib ishlatishli sochiqlar hammasi, o'rtoqlar. Bemalol Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallariga kelib xaridlarni amalga oshirib olsanglar bo'ladi. Har xil kapalakli deysizlarmi, shunaqangi gulli deysizlarmi, hammasidan sizlarni o'ylagan holda olib kelib qo'yganmiz. Shunaqangi новинка sochiqlarimizni yana bahor fasliga moslab olib kelib qo'yganmiz. Qaranglar, gullarni rosa chiroyli variantda ishlangan. Narxlarni kommentariyada yozib qoldiramiz, kelib xaridlarni amalga oshirib ketsanglar bo'ladi yokida доставка xizmatimizdan foydalansanglar ham bo'ladi. Viloyatda yashovchi mijozlarimiz uchun pochta xizmatlarimiz ham amal qilyapti. Hammanglarni Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallarida kutib qolamiz. Yaprak Home'da undan tashqari juda katta скидка lar ham ketyapti. Bemalol kelib xaridlarni amalga oshirib olsanglar bo'ladi.